qadrli do'stlar, futbol muxlislari. Biz sizlarni e'tiboringizga ayni paytda Chig'atoydagi mana shu arenaga chorlab qolamiz. Sababi chiqib keldi. Bir necha soniyalardan so'ng mana shu to'lilikcha qizil formalarda harakat qiladi. O'yin boshlandi, start berildi. Uchrashuvga bosh hakam Sulton Murod Abdurahmonov zarba berishi mumkin. Uchrashuv bosh hakamining hushtagi chalindi. Ko'ramiz hozirgi vaziyatni. Zarba! Ajoyib! Darvozabonga hech qanday imkoniyat qoldirmasdan hisobni ochmoqda. Abdulaziz Jo'rayev tezkor gol muallifi. 3-3 daqiqada gol qayd etilyapti. Demak, bosh murabbiy endi murabbiy sifatida qayd etilgan Mariya Moiseyeva. Hozir xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Darvozabon to'pga chiqishda xatoga yo'l qo'ydi. Yana bir qoida buzilish holati. Endi iroda ko'rsatgan 0-1 hisobda ortda qolayotganda va bir kishi kam bo'lib qolganda Neftgaz bosqichiga yo'l oldi. Va u bugun mana shu stadionda o'yin o'tkazyapti. Oh, mana vaziyatda hisob ochilyapti. 9-chi daqiqada Qumqo'rg'on javob beryapti. Hozir Lochinning tezkor goliga tezkor javob qaytmoqda. Jarima maydoniga yetkazib berishga shaylanmoqda. Zarba berishi mumkin. Hozir darvozabon to'p yana markazga kelib oldirib qo'yildi. Qumqo'rg'on jamoasi hozir juda ham yaxshi vaziyatga chiqib boryapti. Zarba berishi mumkin. Ajoyib. Juda ham sovuqqonlik bilan hozir darvoza ishg'ol etilmoqda. Haqiqiy hujumchi mana shunday bo'lishi kerak. Qoyil. Qumqo'rg'on jamoasining tayanch yarim himoyachilari va hujumga o'tishi kerak bo'lgan yarim himoyachilar, ya'ni hujumkor yarim himoyachilar ajoyib harakat qilyapti. Hujum tashkil etishda ham, mana vaziyatda ham yana darvoza ishg'ol etilishi mumkinmi? Darvoza ishg'ol etilmoqda. Qoyil Qumqo'rg'on juda ham yuqori tempni taklif etmoqda hozir Lochin jamoasiga. 3-chi golni ham uryapti. Bartaraf etdi, lekin hujum davom etdi. Ikkinchi tempda maydon markazida to'p olib qo'yilgan Qumqo'rg'on jamoasi vakillaridan mana shu vaziyatni yakunlab olaylik. Undan keyin yana ma'lumot berishga o'tamiz. O'yin qanotdan to'p oshirib berilyapti. Qoyil. Yana bir bor darvoza ishg'ol etildi. 37-chi daqiqada yana o'sha 16-chi raqamdagi Asad Jo'rayev Ulf. Hozir mana bu vaziyat tekkan, tekkan. Avtogol, avtogol ochichasiga. Yo'q, yo'q, bu vaziyatda hakam penalti belgilamaydi. Aksincha raqib foydasiga foul qayd etyapti. Boryapti. Jarima maydoniga to'p yetkazib bersa ham bo'ladi. Mana endi penalti. Qaytishi mumkin uchrashuvga. Mana kuchli zarbasi bor Abdulaziz Jo'rayevning va u kuchli zarbasi bilan darvozani ishg'ol etyapti va hisobni qisqartirdi. 4-2. Lochin qaytishsa o'yin yanada shiddatli bo'ladi. Standartdan to'p yetkazib berilyapti. 20-chi raqamdagi futbolchi Asliddin Rahimov ularga o'z e'tirozlarini bildiryapti, chunki ularda qandaydir tushunmovchiliklar borga o'xshaydi. Darvozabon vaqt yo'q. Oh, mana bu vaziyatda hozir turmaganda qarshi hujumga chiqib ketyapti Abdulaziz Jo'rayev. Zarba berdi. Mag'lubiyatga uchragan jamoa. Mag'lubiyatga uchragan jamoa musobaqa bilan xayrlashadi. G'alaba qozonganlar yurishi davom etadi. Darvozabon nisbatan biroz qo'polroq harakat qilmoqda. Lochin jamoasi vakili shu boisdan ham hozir qo'pollik qayton futbol geografiyasini kengaytirish maqsadida kubok saralash bahslariga mana shunday jamoalarni ham taklif etgan. Hozir qo'pollik ishlatilmadi deb topildi vaziyat. Darvozabon birinchi. Qo'pol vakili hozir sarg'i berishi mumkin va mana bu vaziyatda gol urilmoqda, ammo o'yin farqi. Birinchi taymning oxirida jamoa qayta olishni uddalayotgan edi. Mana vaziyatda yana
tashkil etyapti. Topu qo'rg'on jamoasi vakillari jarima maydoniga qadar yorib kirdi. Uzatib qo'shilmoqda. Muhammad Rafshan topni o'yinga kiritib berdi va o'zi qabul qilib oldi. Jarima maydoniga qadar top yetkazib berilayotgan edi. Hozir rikoshetdan toplar kelib tushyapti. Zarba! Voy, qanday qilib? Hozir Az jamoa o'zini bosib olgan edi. Hozir mana bu vaziyatda yana o'tkazib yubordi, lekin faolroq harakat qildi, lekin ofsayd. Vaziyat bo'ladi. Mana voh qanday vaziyat yuzaga kelyapti. Hozir Boboxon Ravshanov ajoyib tarzda sherigi to'pini ta'minlayapti. Zarba, gol! 85-ci daqiqada 4-chi raqamdagi himoyachi Bahodir Egamberdiyev hisobdagi farqni bittaga qisqartirdi va 4-3 hisobni olmadi. O'yinga nuqta qo'yishi mumkin edi. Lekin futbolchi qo'rg'on foydasiga, lochinning zarariga, jarima maydoniga qadar to'p yetkazib berilyapti. Zarba! Darvozabondan qaytgan to'p, lekin qoida buzilgan deb topildi va mana bu vaziyatda gol inobatga olinmaydi. Qoida buzilib bor. Aynan o'sha futbolchi hozir to'pni yo'naltiryapti. Hozir ketishi aniq hozir. Mana vaziyatga chiqib boryapti. Zarb berish mumkin. Himoyachi xatoga yo'l qo'ydi va hozir penalti belgilanadimi? Yo'q, uchrashuv bosh hakami penalti belgilanmaslikka asos topyapti. Sariq kartochka. Hozir Boboxon Ravshanov hakamga jiddiy tarzda bo'l hozir. To'p bitta to'p farqi oxirgi daqiqalarga yaqinlashib boryapti. Jarima maydoniga to'p yetkazib berilyapti. Zarba! Darvozabon hozir bartaraf etyapti. To'pni ushlab oldi. Ikkinchi urinishda Jahongir Jamolov. Oxirgi imkoniyat. Uchrashuv bosh hakami kutib o'tirmadi. Hushtagini chaldi. Hozir Lochin jamoasi posboni Ulug'bek O'rinboyev vaziyatni o'nglashi mumkin. Sulton Murod Abdurahmonov hozir hushtagini chaldi va mana shu pallada bellashuv yakunlandi. O'zbekiston Kubogi 2-saralash bosqichi